Me Allah için okuyman Kur'an'ı deyiz. Ya ki etes ki falanca ki imam olasam mı dese bu minmanı Allah için bulamam deyiz. Keyin imamat okşam yok kasa hapı pasesi. Dikkat bulup. İşim okşamadı deyip. Ya ki kim degen adam buldum deyip kasesi. Demek Allah mas irade. Siz isteyken nerse men o Allah mas. O da nazik nerse. Adam uzun nime isteyken topu alışı o sizi tenizdeki keserliğini tahallül kılıp topuştan kıyın dersin. Doktorlar gahı da keserliği topam ediyor. Kaydan ligin. Nime ligin. O şuna kan derse kalpteki aslı illetini topuş, aslı iradını topuşam. Amelden aldın şunu bilval. Gepirişten aldın bilval şunu. Çünkü mücazat, yani ceza ya ki mükafat nime bilen buladı? Niyet yakarak buladı. Aslı iradın yakarak buladı. Tirizdeki gap, suretteki amel yakarakmaz. O amelge sevap içizdeki niyet yakarak bunu. O niyet bir yaxshilikni o'ylashdan iborat emas. Belki sizni harakatlantirayotgan kuch nima? O'sha niyat bo'ladi. Nimani ko'zlab siz harakatlanyapsiz yoki to'xtayapsiz? Masalan, oddiy munozara. Munozarada men munozara qilyapman siz bilan. Masalan, 21 ta bahsda. Nima menga turtki beryapti munozarada? G'olib bo'lishmi, haqni topishmi? Agar haqni topish bo'lsa, mag'lub bo'lishdan qo'rqmayman. Va meni fikrimga zid fikr isbotlansa, xafa bo'lmayman. Xursand bo'lib ketishim kerak. Men istayotgan narsa topildi-yu deb. Lekin men ushab turgan fikr yoki men mansub bo'lgan bir mafkura yoki mazhab yoki men ko'tarib turgan, men qattiq ushab turgan bir fikr yoki ray yoki bir aqidaviy masala yoki bir fiqhiy hukm. Men Makka ushab turibman, mana haq deb. To'satdan qarshimdagi menga qarshi turgan odam haq bo'lib chiqib qolsa-chi? Shunda agar men jirraklik qilsam, chidolmasdan ketib yorsam orqaga qarab, yo qulog'im yopib olsam, yoinki yo unaqa emas deb turib olsam, yoinki undan ayib istashga o'tsam, hujjatni tekshirishni o'rniga o'zidan ayib istashga o'tsam, hop, bunisi to'g'ri-yu, sen unaqa qilding-ku palon kuni deb bu yoqqa o'tib ketadigan bo'lsam, yoinki haq isbotlanayotgan paytda fikrim noto'g'riligi isbotlanayotgan paytda to'xtang boshqa masala deb boshqa masalaga o'tkazib yuborsam, bu u yerda niyat men. Men o'zimni isbotlashim kerak, haqni emas. Istayotgan narsam haq emas, Alloh emas. U suhbatni boshida, oxirida, o'rtasida ming marta Alloh uchun deganim hammasi yolg'on. U asli men uchun o'zimni g'amimda, o'zimni isbotlash uchun yoki nimagadir moyilligimdan yoki qanaqadir o'zimni shuncha yil xato qilgan bo'lishim mumkinmi degan turtki meni qo'ymaydi. Mumkin emas buncha yil xato qilgan bo'lishim deyman. A shu narsa meni ushlab turadi. Yoki hozir men bunga xo'p desam, keyin palonchiga nima deyman? Yoki palonchini oldida nima degan odam bo'laman degan o'ylab boru. A shu narsalar qalbi tubida turgan bo'ladi. Tilida Alloh deyaveradi, hamma deyaveradi. Lekin qalbini tubi degan narsa qachon bilinadi? Mag'lub bo'lgan paytda xursand bo'lib ketish kerak. Agar haqni haqqatni topgan bo'lsa. Alhamdulillah topdim mana deb olish kerak. Birodar sizga rahmat. Shu munozarani e'tiroq qilib meni ko'zimni ochsiz bo'lmasmidi deyish kerak. Sen kim bo'lib qolsan, endi sen ham ilmli bo'ladigan bo'lib qoldingmi? Yo, palonchi sendan ko'ra yaxshi. Yo, men bekor aytmayapman deb turib oladigan bo'lsa, bu hammasi o'ziga sig'inish, bandalarga sig'inish, mafkuralarga sig'inish. Hammasi mahluqqa sig'inish, Allohga emas. Xoliqqa sig'ingan odam, Allohga ibodat qilgan odam faqat Allohga taslim bo'ladi. U o'zining nafsiga ham taslim bo'lmaydi. O'zini fikrlariga ham taslim bo'lmaydi. Bu hammasi mahluqqa ibodat jumlasiga kiradi. To'g'ri, shirk akbar bo'lmasa ham kichkina shirklar bo'ladi shular.